Assalomu alaykum, qadrli qadrdonlar. Sizlar uchun, xudo xohlasa, mana tunikafollarimiz. Tunikafollarimiz sharsharalari 1 metr 50 ming so'mdan установка bo'lgan 0.45 lik lis. Turbalarimiz 0.3 likdan bo'lgan 220 ming so'm, 250 ming so'm balandligine qarab. Tunikafollarimiz 0.35 Samarqand lis hisoblanadi. 0.35 lik. Tunikafon ishlatilgan lisning kvadratini hisoblanadi, ag'ala. Sizning объем ingizda emas. Ana bu gullanish holati 400 ming so'm mana. 8 danasi 400 ming so'm. Lampochkasi, kabeli, hamma narsasi ichida. Ko'rib turganlaringizdek, bu yon tarafi hovuzi 40 santimetr. Bu yoq tarafi 80 santimetr qilingan. Ding bo'lganini hisobina. Yulduzchalarimiz donaga 3 ming so'm. Направляющий larimizning metri 10 ming so'mdan.